Birlikte tayyorlamasan bizni matoda qandaq ko'p bichib olamiz. Mana shu jarayonni bir qator tushuntirib o'taman. Mana biz qo'yib oldik andizamizni va mana bu qismimiz bizning yengni orqa tomonimiz bo'lib hisoblanadi va mana bu tomonimiz oldin tomoni bo'lib hisoblanadi. Yozib olasiz bu tomoni oldi, bu tomoni esa orqa tomoni bo'ladi. Mana bu tomonimiz ham orqa tomon. Mana bu tomon esa mana bu yerga bir-bir bilan tutashadi, bu tomon esa mana bu tomon bilan birlashadi. Men yeng uchidan aynan mana shu yerdan 6 sm ko'tarilgan holatda mana shunday aynan chok haqqini, ya'ni tugmoqda aytgan joyimizni 3.5-4 sm da chizib oldim. 3 sm mana bu chok haqqimizdan tashqari 3 sm yetarli. Mana shu tomonimizda 3 sm bo'lsa yetadi va enini 14 sm oldim. Mana shunday qismni 14 sm oldim. Endi esa yengimizni qaqib olamiz. Mana shunday endilikda mana qaqib oldik. Biz mana bu yengning o'rta joyiga belgi berib olamiz. Mana. Yengimiz tayyor. Bu bilan shu yerga bo'ladi yengimiz.